Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. TikTok ahli, YouTube ahli, Instagram ahli deb hamma man deb ot bor ekan. Mana yerda video olayotganim. Mayin o'tlar jib yuribdi. Mazza qilib turibdi. Tuk borda aslida husn ko'rinyapti, ko'rinmayapti. Aslida tuk bor ekan. Keyin otlar urinadi, qaytib ketadi. Tukdan tuklab qo'yib, chetlab. Mana yoqda ham ot bor ekan. Mana nima bo'lsa ham qo'l dedi bu. Havo joyapti, rosa zo'r pagoda bo'lyapti dedi bu. Peterda nima gap deb. Peterda nima gap Peterda deb. Peterda shunday havolar, manzara dahshat, bahor bo'ldi endi. Jaylov, jaylov dedi-ku. Naryoqlarni va o'tlar gullab qolganiski. Peterda nima gap? Peterda bahor kelgan. Hamma o'tlar gullab qolgan. Shunday gaplarda edi-ku. Hamma dachalar bor ekan, jangallarning ichida jaylov dedi-ku. Bu yerga qo'y boqish kerak-da. Jaylovlarda yuribmiz dedi-ku. Eng baland yerga keldik mana bu yerda. Ular bilan jiran bormikan? Qiyin.